Avvalambor assalomu alaykum. Turkiyadagi yangi chempionat bilan hammani tabriklayman. Xudo xolasa yangi chempionatga tayyorgarlik yaxshi bo'ldi. Yaxshi o'yinlar bilan muxlislarni xursand qilamiz degan umiddaman Xudo xolasa. Komandaning sharoitlariga keladigan bo'lsak, Jurat aka yaxshi sharoitlar qilib berdi bizga. Shu akamizga ham katta rahmat. Komandamiz oldiga shu 7 talik zadachasi qo'yilgan. Maksimal 7 talik daraja. Xudo xolasa harakat qilamiz, undan-da yaxshi o'rinlar olishga.